diqqat tezkor xabar kecha o'zbekistonda 1390 kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi bu ketma ket to'rtinchi kun antrrekord yangilanishi bo'ldi assalomu alaykum eng tezkor va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videorolik ostiga bir dona layk tugmachasini bosib qo'yishni unutmang o'zbekistonda kecha 21 yanvar kuni 1390 kishida koronavirus infeksiyasi qayd etildi mamlakatda ushbu kasallikka chalinganlar soni 212289 nafarni tashkil etmoqda ushbu kasallikdan sog'ayganlar soni jami 202149 nafarni tashkil etmoqda bu o'rtacha 95% natijani ko'rsatmoqda kecha 4 nafar bemor koronavirus sababli vafot etdi va vafot etganlar soni umumiy 1536 nafarni tashkil etmoqda